Tomonga 100 dollar qo'yilgan. Shu bombani bosib bersang 200 dollar beradi senga. Ya sal qoldi bomba. Bomba. Ko'nglingni cho'ktirma sen, zotga qarab shunday ovchi polvonsan. Sen ham 200 dollar olasan. Ey muxlis, shu bombani yaxshi ko'rasizlarmi? 300 dollari bor. Ha, bomba ayda. Ha, bomba. Dovdirab qoldi. Bomba, menga qara, shoshma. Senga Qashqadaryoga ot qo'ydim. Surxondaryo ot qo'yilmaydimi? Ol, 5 yashar oti bor. Ha, bomba. Voy. Tuya orzuligicha qo'shilmay ham qo'yaymi? Ha? E, qo'ying ey. Hamma zoti bekor. 5 yashar nor tuyasi bor. Hayda. Hayda. Bosdi. Oshna. Gapir seni. Hamma bomba deydi, ovozingni eshitaymi? Yaxshi. Oilamizni duo qilamiz. Gapir, muxlislarga bir. Muxlislarga. Hammasi qo'ysin. Orzular yosh. Osh bo'lsin. Har yigit to'y qilaman de. Qo'yamiz, shiyot qo'yamiz. Qaysi? To'xta. Bosma, shoshma. Ey. Tomonga 100 dollar qo'yilgan. Shu bombani bosib bersang 200 dollar beradi senga. Hadi. Hadi bomba. Bomba hadi. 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 Ya sal qoldi bomba. Bomba. Ko'nglingni cho'ktirma sen, zotga qarab shunday ovchi polvonsan. Sen ham 200 dollar olasan. Ey blogerlar, aynalab aynalamiz. Bombani ko'rmaganda bloger ham bosib ketdi. Odamlar ham tomosha qilsin. Ey muxlis, shu bombani yaxshi ko'rasizlarmi? 300 dollari bor. Ha, bomba ayda. O'ldingmi bomba? Oyliging ko'tarilib boshladi. Ha bomba. Ha. Ha bomba. Ha bomba. Dovdirab qoldi dollar ko'payganda. Давай bomba, bu dollar ko'rgan ekan, adashmayapti. Oshna, давай. Rossiyaga yurganmi deymanda. Bomba. Qani yopilgan yo'qmi? 400 dollari bor. Ha. Oy! Bag'ridimni zotini beringlar, Jamshidni bosdi. A, mana endi iloj yo'q. Kelardi. 5 minut 10 minut dam olsa akasini o'riga chiqadi, iloji yo'q bu. To'g'rimi? Hadi. Mana 100 dollar qo'yinglar. Bomba, menga qara, shoshma. Senga Qashqadaryoga ot qo'ydim. Surxondaryo ot qo'yilmaydimi? Ol, 5 yashar oti bor. Ha, bomba! O'kar bomba davring keldi. Yo'q, Sen bomba. yo'q, to'xtanglarda. Ol. Ya to'g'risida kim bo'lsa ham erkak bo'lsin-da, bu nima ahvol bu? Yala lo'tni o'z bosib ketdi hamma taraf. Bo'ladi uka. Mana shunday standart jelak har biring kiyasan. Men bo'lgan davrada kiyasan. Senlar gala tarbiyasiz odam bo'lmaysan, orqadagilar nima qilsin? E, beqa, e, Voy! Bomba! Bomba. Nima bo'ldi bomba? Edi deganding bir marta. Tuya orzuligicha qosimmi ham qo'yaymi? Ha? E, qo'ying ey! Hamma zoti beter. 5 yashar nor tuyasi bor. Hayda. Hayda! Hayda bomba! Bomba cho'tabo'y chatoqqa o'xshayapti. Yarimki. Daqaynangni och. Yozing. Rahmon polvon. Jarqo'rg'onda. Bobosh polvon. Deynovda. Ikkoviga 4 yashar o'tkizi bor. Amin. Allohu akbar. Hayda. Oshnam davri keldi, bosolmayapti-da. Olib kelsin, qog'ozini olib kelsin birdan. Birdan e'lon qilib beray. Boynagi qog'ozni olib kel. Bos, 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 ey Muhiddin, nima kim? Bos. Давай, kurash, kurash. Yo'q. E, bomba! Tuyani yarmi ketdi. Ey og'aylar, Norquvvatga. Norquvvatni tuyasini maydonga chiqarib bering. Maydonga olib chiqarib ber, Odil. Bo'ldi, bosdi. Ustidagi bosdi kim bo'lsa. Hoji Akbar polvon. Bosdi. Rahmat. Jarqo'rg'on Hoji Akbar polvon g'alaba. Bosadi mana shunday qilib. Yaxshi nazorat qilsangiz hammasi bosadi. Давай, kurash. Yapon, kurash. Mongol, kurash. Kurash. Давай, men o'zim qarab turaman, aylanmay kurash. Men aytgan polvonlar mana bir tomonga chiqib kelaverasizlar. Vaqtdan foydalanaylik. To'raqil polvon, Serharakat, Xolmurod polvon, Qurbon polvon, Denov Kallilin, Toshboy polvon, Xolbozor polvon, Zokir polvon, Mamat Chovog'an, Zohid polvon, Denov, Yahya Murod doktor, Serharakat, Abdug'affor polvon, O'tkir polvon, Azizbek polvon. O'rtaga kel mana, o'rtaga kurashamiz. Ol, ol. Kurash. Oldi tushgani yo'q. Tamam, oldi tushsa bo'lsin. Wow! Bomba bosdi! Oshna! Halol! Halol bosdi! Tuyasini olib kel. Chessi bosdi. Gap yo'q. Tuyasini olib kel. Mana mana bu yoqqa. Ey, shoshmanglar. Bu 25 yildan beri olishib, tuya meni orzum degan edi. Men ertalab bir gapni aytdim. Inson qalbdan niyat qilsa, Xudoy taolo Toshni gulga aylantiradi. Mana shu bugun orzungga yetding. 100 dollari bor. Mendan boshqa umid qilma, moshin qo'ya olmayman. Ey, Rashidga 100 dollar yozinglar. Bir og'iz gapir seni. Hamma bomba deydi, ovozingni eshitaylik. Yaxshilab gapir. She'r bilan boshlaylik. She'r ayt. Aytasan, bo'lmasa tuya yo'q. Oilamizni duo qilamiz. Bitta she'r ayt. Archa archani aytish bo'lmasa. Ya, muxlis, muxlislarga gapir, muxlislarga gapir. Muxlislarga. Hammasi qo'ysin. Hayotdan. Har yigit To'y qilaman de. Qo'ylarimiz tuya qo'yamiz. Qarsa. Bitta narsang mana shunday minasan, Damas tashiysan-da, tuyani minib ketasan. E, bombaga kattaroq tuya. Ha, chaqiring, chaqiring. Sho'rchiga minib ketmoq. Bombaga dadilrog'ini berma, boshqa tuya qo'ymaymiz bunga. Yo'q, dadilrog'ini tuya bu latibniki. Bunga kattarog'ini olib kel. Kattarog'ini olib keling. Ha, bundayga bor, bundayga bor, qochib tur. Rasmga ol bitta. Yaqinroq tur, yaqinroq tuyaga. Bor, bor, bundayga bor. To'xta. Qara. Gap yo'q oshna. Tabriklayman, bomba. Bomba. Kurashamiz, yigitlar. Nega qara oshna? Moshinda reklama qilib, mana tuya bersin ya xudo. Tovdan netsang hozirday beradi, g'ayratda. Tuyani ushlaysan, aynalasan, muxlislar senga havas qiladi. Давай. Aynalasan. Aylan. Jedingki. Sal uzunroq ushla, qo'rqmasdan, qo'rqmasdan. Bomba bo'ladimi? Endi bitta narsa, bitta yarimtani chaqirib bir tovoq osh qilib bering. Umring uzoq bo'lsin. Yo'q, yo'q, hayda, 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 hayda. Seni xalq ko'rmoqchi. Buni qara, olqishni qara. Ey, mashina olganga ham buncha olqish yo'q, ey. Aynal, aynal, aynal. Kurash davom etaveradi. Shohrux aka, Shohrux. Shohrux. Osha bo'la, qoch shu yerdan. Turing, ovni qolma, yo'qoting. Kalta qaytdingmi bomba? Tuya shunday kalta qayiradi. Hayda. Hey, narigi